43 000 so'm evaziga bir kunda yuzlab sotuv qilishni xohlaysizmi? Birinchi vaziyatingizga aniqlik kiritib o'taman. Siz biznesmensiz yoki tadbirkor yoki savdogarsiz, lekin sizning sotayotgan mahsulotingizni daromadi va sotayotgan hajmingiz siz kutayotgandek emas va sizga xayol keldi: balki narxlarni tushirsammikin, balki qimmat sotayotgandirman, balki chegirmalar qilish vaqti keldi deb o'ylayotgandirsiz. To'xtang, man sizga hozir yechim beraman. Men Mohibonu Xudoynazarova, 11 yillik tajribaga ega marketologman. Bugungi kunga qadar o'z biznes faoliyatimni 25 000 so'mdan boshlab 150 million daromadga chiqarganman. Hozirgi kunda esa sizlar uchun vebinar tashkil qildim. Bu vebinarda siz o'z biznesingizni daromadini 5 baravarga ko'tarishingiz hamda sotuv sirlariga ega bo'lishingiz mumkin. Bu vebinarda sizga muvaffaqiyatli biznesmenlarning sirlarini aytib o'taman. Agarda siz bu sirlarga va texnikalarga ega bo'lishni xohlasangiz, hoziroq directga plyus yuboring, 43 000 so'm evaziga vebinarimizda qatnashing.